Dada, Tonio aka. Men hazır Kordovada. Pablo Krodos'un üyüdün sizlerge xat yazıwatyman. Mening bu xatim sizlerge tekken çağda. Belkim apamla yendi boluşum mümkün. Marco, biz işe baraylık qandaq? Mening qo'chig'imni kim bu yerga tashlab o'tdi? Voy bechora. Yig'lama. Sen tashladingmi aka? Nimani? Men bilmadim. O o'zi qochib chiqqan o'xshaydi. O'tgan qatimda sen o'zingni tashlab o'tgan. Yana tenib olamding, ha? Bu men dedim-ku bilmeyme deb. Bir iş bo'lsa mendan ko'rsa. Hey, nima amal ba? Amaliyot shunaq tursa, uxlab qolmaymi amaling yo'q-da? Bo'ldi, men xizmatga ketdim. Amidiyo bilan billa uyga obdan qarag'ana, oldingmi? Aka, sizlar meni veringlar, lekin baldiroq qaytib kelinglar. Kechiring Fana. Aka, xo'sh. Xo'sh. Amidiyo. Fana'nın qonçug'ini men tashlab o'tgan. Ha? Men texun ishlatmaydigan o'xshaydi debdiman. Boy Fana'ga deyishga petinolmadim. Aslida mundaq ishkanda hech vaqasi yo'q. U qo'chaqni ko'rgan kishining tashlab etkisi keladi. Men chiroyliqroqidan birini yasab beray degandim. Uni tashlab etdisam u hargiz unimidi. Fana u qo'chaqi bek amroq. Shun shunday qiladi. Marco, sen uni tushunamsan? Tushunma. Kela, ikkimiz reliston ustida musobaqalashib baqali. Yaxshimisiz? Babalo. Tushdan burun ish yo'q, tushdan keyin kelgin. Nima? Bugunmi yana? Boshliq menga butun kun ishlaydigan ish bering. Shuncharoq yerdan kelmak oson emas. Hey! Agar ishing bo'lmasa, berib beliq tutqon. Agar biror cho'ng beliq tuta olsang, boshliq setib oladi, shundaqmi? Ha? Bag'in, shunda qilgin. Quruq qo'l qaytib kelmaydi-mi? Buningga ishonchim bor. Bugun men Marko'nim og'ich kelgandim. Ishkaylan birga ishlayli deb o'ylagan. Hey, Shakichik, sen bu Babilo bilan birga beliq tutqilib olgin. O Kordova bo'yicha birinchi darajalik usti beliqchi. Hey, bu yerda kuch isrof qilish ahmoqchilik. Ey, nima da'vatsa, ha? Agar bu yerda rostla ish bo'lmasa, beliq tutmasak bo'lmag'idek. Marko qandaq o'yinig'ach berib beliq tutib kelayli. Boshliq, biz kelgicha pul tayyorlab qo'yib bizni kutib turing. Bo'ladi, gapimiz gap. Marko, bu yerda boshqalar bilmaydigan bir beliq tutish o'rni bor. Men qamoq tepib kelay. Sen mush yerda saqlab tur. Men hiliq uyga berib boqay. Tunögündün beri bağmadım. Bir xabar bo'lib qolsa ajab emas. Bağmasanmı bo'ladi? Har kuni barsang, agar bir xabar bo'lmasa, ko'ngling yerim bo'ladi, Marko. Men beliq tutqun bo'lmaymi? Beliq tutqun yo'q o'xshamamdi. Voy opam deb ketadigansa, opang turgan joyini aytib bermasa, izlab nima qilasan? Opang bo'lmasam o'xshash hayot kechira olaysa, bizning oila qara, uyda Fana hamma ishni qila oladi. İş qilib, o'ylab baqqin. Tushda uyga borganda ko'rishaylik, Marko. Men kechirgin. Ish qisi yo'q.
Bu nima? Maykiniz efendimden yeni adresini bildiğalla, Sadişor rayondaki Babilo Kurudus'un öydeki Marko Roshi haber kıp koyunla. Bu kandak iş. Yaxşımsınız? Bu ilanı mən yazğan. Siz Maykiniz əpəndin tonumsuz? Maykiniz? Ben polis kotsida üy jarığı beriş ilanını körüp, özemçe üyünü körüp bakay dep kelgendim. Bu öyünün ilanı? Şundaq bir kiçik iş beceriş binasına aldı da. İş beceriş binası? Qıyada? Maykiniz? Şundaq əpəndim, bir ayırlıq reşiyat durğan. Şumu de, o kişi hocayının dostu iken, şunu öyünü onundan vaqtlik icara ağal, təfsili əhvalını bilmeydiken balam. Nə köçüb ketkenligini sizin bilməmsiz? Bilmeymi? İcar qağın dediniz mi? Şundaq dep anlığan. Undaq bolsa apam texmiş şəhər işitkəndə. Şundaq mı? Onu bilmeymi. Eğer hocayını tapalısan çokum bilgili boludu. Sizden ödünüp qalay, mən Maykiniz əpəndimi tapmışam, zaten bombaydı. Men o bir iş bilen hocayını izlemekçiydim. Tapalısam san xəverini berey. Lekin 3 gündən keyin xəverini al. Arlıq şıraq bombası mı atarısını işildimen degen çağda bolayıvermeydi. 3 gün? 3 gün saxlamdı mı? Pek yaxşı boldu. Rəhmət sizə, rəhmət sizə. Əmdə beliq tutqulub alsam boladıqan boldu. Köçürün, köçürün. Hiç qısı yok balam. Ben bu yerde turvelip yolunu tosup aptı mən. Senden sonra bakay balam. Sari tok uçsuğa qandaq barıdı o. Mən bir sizdən sorab bakay. Boldu, bilmisən məyli. Saxlab durun, mən hazır sorab çıxım. Жүрün. Mən sizni boşlap baray. Mənə Boldu, qandaq mağdığalıqını etip bəsənli boldu. iş qısı yox dağa, жүрün. Ay. Ay. Hey. Əcəb tutanmayım go. Pul tapamısam meyli. Lekin bilik tutuş padişası degan namım təsir bulmaydı da. Hey. Mənçi boldu qısan bulam eken. Saklagan bilen mo vaqt ısrap bolayverdi. Hey. Dikkat kıl, taza çoğundan birisi ilindiğan bolducu mu? İlindi. Dikkat kıl. Çakan. Bu yakka, bu yakka. Bu yakka. Bu yakka tatlıyım. Abla, bu balınca. Qamaklı düzler dedim bu. Bu trepke, bu trepke. Boldu, sözlemən. Pek kötkensiz. Onun üstüge yazılğan nime? Abla. Kaçıp gitti de bu. Mena başkasından karım yok. Buna da Maykiniz degan isim barken. Şunak mı? Şundaq. Beka vaqtını ısrap qıtdık. Çö. Toxtan, toxtab durun. Toxtan. Hey, toxtab durun. Toxtan, toxtab durun. Hey. Senin birinci qetim Kordovağa kelişin oxşamamdı. Tuqqay yoqlab geldin mi ya? Ben kichikçeğimde koçada çöglep yürüp yığılaytdım.
Hozir qirg'andimmi, bozorga chiqsam, burunqidek atrofni farq qilolmayman. Ba'zida xijil bo'laman. Sen Kordovaga yangi kelgan bo'lsangmi, mendek yerlik odamga yo'l boshlayapsan, balam. Sizdan so'rab boqay, agronom Maykini sapandan tanımsiz. Maykiniz? Anlap bakmaptıman. Onunla nima bo'pti? Ish nima? Sarı to'qutsi? Do'qmishda bir bo'lkxona bor. Shundoq. Bu yer bizning uyga bakli yaqin. Rahmat sana, balam. Undaq bos, men ketdim tog'a. Ey, to'xtab tur. Bu mening ozg'ini ko'nglim. Og'in balam. Ala. Rahmat tog'a. Keyin yana ko'rishamiz. Xayr, xo'sh. Sizlar nimdiga o maqbuslarga mukofotdim. Açsam bulandı. Kempir, nima degan cho'ng? Bir patisi Fanaga, bir patisi Amidioga. Amidio. Yana bir patischi. Yana bir patisi Fananing qo'chig'iga. Ha? Hammamizga birdinkan. Tetbiqim Fana. Nim bo'ldi? Bek tatlı ekan. Marko, qaytib keldingmi? Aka, qara. Ha? Marko akam menga Amidioga yana qo'chig'imga kepti. Men titib baqsam bo'lamdi? Ha, yolab baqsang bo'ladi. Sen tishlab olding. Faqat tilimni tekkizib qo'ydim, qara. Yo'q, tishlabsan. Voy, ishching nim degan Fana. Bo'pti, nafsi yomon. Babilo, bugun sana deydigan bir xo'sh xabar bor. Shundoqmi? Men ilqi uyning boshqurg'uvchisini topdim. 3 kundan keyin opamning adresini biladigan bo'ldim, Babilo. Rasma? Bugun beliq tutqilib boramagan bo'lsam-mu, natijasiz qolmadim. Marko, bugun beliq tutqil berib, muhim bir narsani bilib oldim. Biz hozirlamag'ayli, ishqimi bormaymiz, Marko. Nimani bilib olding? Buni sana hozircha demay turma. Aka, nega borsizlar? Zot nemish bo'ldi, tezroq degina, a? Hozir opangni izdigili boramiz. Ha, opam ne? Maykini sapandimning uyi tepildi, Marko.
Men beliq tutayotganda oil saymanlar dükkanının xo'jayini Moykinis efendimning uyiga mol elib ketib ketibdikan. Shuning qo'shnisi bilan cho'ng bir beliqni qochirib qo'ydim. Shundoq tezmi? Men berib bir eshak tepib kelay, sen bir şey saqlab tur, ha? Moykins efendimning uyini topsaqla, opamni topaman. Marko aka. Amid yo biz mağayla. Nayga borsin. Hazırla qaytib kelime. Keyin biz birga beliq tutqilib borayli. Bo'lamdi Fana, Amid yo mu bulla baramda? Marko, tezroq mangayli. Xo'sh, keyin ko'rishaylik. Fana uyga obdan qara. Hoş, tez qaytib kelinglar. Hoş. Hoş. To'g'ri. Men cho'ng dadamni topay. U uy hem yo'g'on, hem chiroyliqkan. Ishigiga Moykinis efendim degan xatlarmi yozilibdi. Sen xat tanımsa Bablo. Albatta, aniq ko'rdim. Oil saymanlarga Moykinis degan xatlar yozilgan. Marko, sen ila yozgan chaqda yinada turib, Moykinis degan xatni aniq tunib olgandim. Bablo. Xat tunsa rostli foydasi bakanjimi? Bo'lmasa sayman besilgan arvig'imni diqqat qilmagan bo'latdim. Rahmat. Rahmat sana Bablo. Ben hoş bo'p ketma, opamla saqlab ko'rish. Kechirgin. To'g'ri, sen o uyda opamga o'xshaydigan bir ayolni ko'rdingmi? Chechi qora, ko'zi qo'ng'ir. Ben uyga kirmedim. Çünkü sana bu xabarni tezroq yetkazay dedim. Yana bir tarafdan mush kiyimlarim bilan kirsammi, qo'g'ilib o'tish mumkin-di. Uy saymanlar dükkanının xo'jayini ular ko'chib kelgili bir necha oy bo'ldi deydi. Demak, xato emas-ku, Marko? Marko, nim bo'lding? Meni kirib so'ramabdi deb ranjib qoldingmi nima? Yo'q, opamni mundaq tiz tepish bir tushtakli bilinyapti-da, Babilo. Tush? Deb baqqina, shundoq cho'ng beliqni tutib olay deganmi tush bo'lamdi. Uning uzunligi to'p-to'g'ri 1 metr keladi. Sen oshirib etdingmi qandaq? To'g'ri. Bu narsani sen peki anglab bakmagan bo'lishing mumkin. Buni biz kayna deb ataymiz. Uni Musaga berib turgandim.
Nima degan sovuq, a? Bu faslda yomg'ir pek oz yog'adi. Bu yomg'ir odamni qo'rqitib qo'yib, yana to'xtab qoladi. Ana qara, havomi ichildi. Yomg'irmi to'xtaydigan bo'ldi. Bo'ldi, Marko, tezroq mangayli. Yaxshi olta, manda qamsa. Qara, ana uy shu. Qaysi uy? Aşı uy Moykinis efendimning uyi, bildingmi? Apam aşı uy turdi kende. Sen. Pa, nim diye çıraylık. Manda qamsa. Marko bilen Babilo Maykinisni tapladı. Lekin u Marko izdigan Maykinis bo'lmay, uning navri inisi ekan. Marko uningdan apsining shimol tarafdagi bir kentda ishlayotganligini, salomatligining yaxshi ekanligini anglaydi. U kishi Markoga yo'l xarajati beradi. Marko nihoyatda xushal holda Babiloning uyiga qaytib keladi. Uyga kirish bilan Fananing qizitmasi o'rlab qiynalayotganligini ko'radi. Keyingi qitimda Fanani qutuldirib olinglar degan qismini ko'ringlar.